bo'lib berdim-u, bo'lishib o'tiraman-u Murod degan o'g'lingiz bilan. Shavkat taqchi. Shavkat na onamga qaradi. Na janazalarga keldi. Yallo qilib yurdi o'g'ling. Nima bo'ldi Sanjarga? Safarga ketibdilar. Safargami yo militsiyagami? Shunaqa qilib o'tiravermaymiz-u. Qachongacha chidashim kerak? Sabr kerak. O'zi hamma narsa kichkinaga qolish kerak. Shunaqa ham yomonki qiladimi odam? Kimdir do'poslaganga o'xshaysan. Oy, meni kimam do'poslarda opa? Ering o'lib yaxshi ko'rsa. Senga barvog'ini uchun ham tekkizmasa kerak. Ana voqea hech ko'z oldimdan ketmayapti. Men odam o'ldirdim. Jinnimisan? Sen faqat qochdiqding. Tirikku, o'lmadiku. Shunda uyga kirib, Akbar akadan xabar olib chiqolasizmi? Senga qoyil qolaman-da Iroda. Hech kim ajrashgan erlardan hech xabar olmaydi. Mana shuncha yil ishlagan bo'lsam, bitta sen kelding. PUBG o'ynab, nuqul yutqazib qo'yadi. Shunga mendan pul oladi. Bermasam uradi. Lekin hech kimga aytmadi dedi. Xo'sh, safarga nima bo'ldi? Gaplashdingizmi? Gapiring. Dadam, hamma narsani qaytarmoqchi. Nima? Bolam! Mohim! Mohim, senga nima bo'ldi? Akbar akam yaxshimi? Yomon. Ahvollari og'ir. 2 kunda o'tgan safargidan da og'ir holatda olib kelishdi. Nima kerak bo'lsa qiling. Men hamma dorilarni olib kelaman. O'zim qarayman. Siz ayol boshingiz bilan qiynalib qolasiz ularga qarashga. Ana, bolalari qilsin. Bolalar olib kelsin. Kecha bittasi chet eldan keldim deb gerdayib turibdi. İyi, Shavkat kelibdimi? Bilmadim. Bitta olifta kelgandi. Qo'lini cho'ntagiga tiqib. Doktor, sizdan iltimos. Bolam, otasiz o'sishini xolamayman. O'zim otasi katta bo'lganman. Ota mehrini bilmayman. Hech bo'lmasa bolam bilsin. Akbar aka hech kimga kerak bo'lmasa ham menga kerakli. Shunga nima kerak bo'lsa menga aytavering. Tushunarli. O'zim parvarish qilaman. Akbar aka yaxshi odamlar. Men qo'limdan kelganini qilaman. Rahmat sizga. Xo'p. Bolangiz tarbiya olmasangiz nima qilasiz o'qitib? Nomingiz qazo qazo. O'zingiz gadoydan ham battar ekansiz-ku. Bolammi? Pul o'g'irlashga siz o'g'lingiz o'rgatgan. O'chir ovozingni shallaqi. Meni bolam senga nima qildi? O'g'limni urib, uydan pul olib ketar ekan. Ana PUBG o'yinni. Diplomasi nima qiladi o'ynab? Qanaqa PUBG? Hozir shunaqa PUBG'ga o'xshagan o'yin chiqqan. Hamma o'shanga kirib vaqtini behuda sarflayapti. O'zi, meni ham uyimdan pul yo'qolgan. Men ham kim olgan bilmay yurgandim. Ha, bular hamma pulini shu o'yinga tikib yurishibdi. Kiravering. Ke bolam, o'tir. O'y yaramas, o'g'rivachcha qo'ling sinsin iloyim. Menga qara, nega meni bolamni qarg'aysan? Iflos! Kim iflos deyapsan? Seni! Bo'ldi, bo'ldi qilasizlarmi, yo'qmi? Bo'ldi qilinglar. Ko'tarmaysanmi? Ering telefon qilyapti-yu. Gaplashkim yo'q, opa. Ishim juda ham ko'p, keyinroq qolarman. Toba. Ering xabar olaman deb telefon qiladi-yu. Sen ko'tarmaysan. Hech seni tushunmayman-de. Keyinroq qolaman deyapman. Mahliya Akbarovna,
Sizni pastda xo'jayiningiz kutib turibdilar. Sovg'alari bor shekilli. Surpriz? Yana qanaqa surpriz? Surpriz deydimi? Biz ham ko'raylik. Yur. Yura qolsang-chi? Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi. Mana bu senga. Ilohim, umring uzoq bo'lsin. Bilaman, sen bundan ham yaxshisiga arziysan. Ammo qurbim yetgani mana shu. Rahmat katta. Selim qanchalar baxtli. Men baxtga munosib emasmanmi? Meni undan qayerim kam. Meni erim xiyonat qilib yursa yo. Selimni erim mashina sovg'a qilsa. U ham yetmagandek kechasi bilan merisa yursam. Endi ishxonada Mahliyoni obrosi oshib ketadi. Qiziq, Selim avvaldan bilganmikan? Qoyil, eri rossa qo'llab-quvvatlaydi-da. Opa, keling birga rasmga tushamiz. Yo, o'zing tushaver. Men nima qilaman? Ering bilan birga tush. Qo'ysangiz-chi, nimaga naqa deysiz? Rasmga qo'yasizmi? Mayli, olib qo'yaman. Qo'ysangchi. Ha. Bo'ldi. Komiljon, bir ham xotiningizni yaxshi ko'rasiz-da. Ha, xotinim o'zi yaxshida, opa. Ha, opa, yuring biz bilan restoranga. Joy aytib qo'yganman. Hozir ish vaqti-ku. Qanaqa qilib ketamiz? Ha, biz ichkariga qayta qolamiz. 5 daqiqadan keyin tushlik payti bo'ladi. Bir soat tushlik qilishga vaqtingiz bordir, xonimlar. Men nima qilaman? O'zingizlar borib o'tirib kelaveringlar. Ayyo, siz ham boravering. Men u bu narsa yeb olaman. Opa, yuring, birga bora qolamiz, xo'p? Mahliyo, qo'ysang. Yo'q demang, opa. Men nima qilaman u yerda? Biz hozir ichkaridan narsalarimizni olib chiqib olaylik. Mayli. Mayli. Tezroq chiqinglar, xo'p? Qoyil, Mahliyo Akbarovnaning yeriga bir ham havas qildim. Xotinini hurmat qilishini. Bu ana u chempion emasmi? Men ham o'xshatdim. Sportchilarning puli ko'p bo'ladi-da. Bitta musobaqadan qancha pul ishlab kelishadi? Yana ularga kvartira, mashinalar berishadi. O'zi ham rosa kelishgan yigit ekan. Mahliyo opa chindan ham baxtli ayol ekan. Mahliyo opani o'zi yaxshi ayol. Birov bilan ishi yo'q. Opasiga umuman o'xshamaydi. Ikkalasi ikki xil dunyo. To'g'ri aytasiz. Nimalar bo'lyapti? Nimaga hech kim joyida yo'q? Mahliyo Akbarovnaning eri mashina sovg'a qilibdi. Shunga hamma pastda. Bu maynavozchilikni nima keragi bor? Uyda qilsin sovg'asini. Ish vaqtida xodimlarni ishdan qoldirib. Hamma havasda, ayollarga zo'r motivatsiya bo'ldi. Shunisi yetmay turdi hozir buni menga. Tomosha ko'rsatib nima bula? Obro olmoqchimi? Samir Rahmonovich, Mahliyo Akbarovnani turmush o'rtoqlari sportsmen ekan. Katta sportsmen, sobiq chempion. Sizni ham chaqirsak bo'lar ekan. Rahmat. Meni bunaqa bema'ni tomoshalar ko'rishga birinchidan vaqtim, toqatim ham yo'q. Ikkinchidan ishni qilib yotibdi. Uyalmaysizlarmi? Kap-katta odamlar, bolalarni oldida bir-biringlarni qarg'ab janjallashishga. Bolalarni emas. Eng avval sizlarni tarbiyalash kerak ekan. Zubayr, pul o'g'irlaganing rostmi? Men olmaganman. Aldayapti, olgan bu, aldayapti. O'g'lim, ayt, olganmi? Bilmadim, yo, esimda yo'q. Yo, hozir oldim deding-ku, nimaga yolg'on gapirasan? Bu o'g'lingiz mani o'g'limni qo'rqitgan.
Men senlarni ustilaringdan militsiyaga yozaman. Yozaver, yozaver. Baribir bizga chora ko'rishmaydi. Nima? Sizlar shohinglar bormi? Nimaga chora ko'rishmas ekan? Jiming. Siz avval o'g'lingizni tarbiyalang. Uydan so'ramasdan pul olishi yaxshi emas. Ertaga boshqa narsangizni ham olib chiqib berib yormasin. Olsa, otasini pulini olibdi. Birovlarnikini o'g'irlamagan. So'rasa, shundoq ham otasi beradi. Bolam shuxli qipti. Mayli, bunchalik qo'rqinchli emas. Biz o'zimiz kelishib olamiz. Sizga boshqa gapim yo'q. O'g'lingizni boshqa maktabga oling. Bizni maktabni muhitini buzyapti. Men o'g'lim, vot imonda, mana shu maktabda o'qiydi. Hech qayerga olmayman. Tur bolam, ketdik. Tovba. Essiz, onani o'zini tarbiyalash kerak ekan. Nimaga bo'lagi chora ko'rishmaydi? Otasi katta lavozimda ishlar ekan. Bashariyan qursin. Muhim. Keyingi darsimizda tashlasam. O'sha yangi kelgan o'qituvchining darsi edi. Ha, pulni olibsan, bir og'iz aytib qo'y. Qayman, yur. Baqirasiz dedim-da. Hammani oldida yer bilan bitta bo'ldim. Menga qara. Ertaga ko'chada gap-so'z chiqsa nima bo'ladi? O'g'lingiz pul o'g'irlabdi degan gap chiqsa nima bo'lishini bilasanmi? Dadangni obro'siga ta'sir qiladi. Dadam baribir urushmaydilar-ku. Urushmaydi, urushmaydi. Seni uyga qamab qo'yadi. Kaltakni ham kattasini yeysan. Vahima qilmang, oyi. Ishlasam qaytarib beraman o'sha pullarni. Nima, dadam pullar yo'masku? Kambag'almasmiz-ku. Sinfimda o'rtoqlarim dadasi qancha pul beradi bilasizmi? Xo'sh. Kecha Anvar o'rtog'im dadasi Spark pedalarga qilgan. 16 yoshli bolaga Spark? Voy, jinnimi u? O'shani dadasi men dadamdagi katta joyda ishlamaydi. Atigi 4 tagina do'koni bor, olib sotar. Bozorchilar bolasiga olib beraveradi. Sen kimsan? Zafar Akbarovich o'g'lisan. Shuning uchun ham uydan olsa-ya? Birovlardan qarz olib yurmagin. Xo'pmi, bolam? Xo'p. Yana bir balo qilib qo'ygan shekilli Zubayr. Senga nima? O'zingni tashvishing yetarli-ku. O'rto, agar meni qachitqanimni bilib qolishsa, meni qamashmaydimi? Qamashadi. Qizlarning koloniyasi bor. Axloq tuzatish joyi. Televizorda ko'rganman. Bitta rus qiz chiqib kechirim so'ragan. Sochini kelga olib tashlashgandi. Men voyaga yetmaganlarni qamashmaydi deb o'ylarkanman. Esingdami? Domomizda bitta rus qiz turardi. O'sha yigitiga pichoq tiqib qo'ygandi. U ham qamalgandi. Hali ham chiqmadi. Valyami desmi? Ha, qayerdan bilasan? Uyinga borganimda o'ynardim. Esingdami? Ha, esimga tushdi. O'rto, ana xotinni borib ko'rib kelamizmi kasalxonaga? Sen ham men bilan borib kelasanmi? Nima qilamiz o'zim yo'di? Yana dadam ustidan yozib bermasligini so'rab kelardik. Shu bahonada ahvolini ham bilib olardik. Xo'pmi? Borsam boraveraman. Baribir ham bekorchiman-ku. Ketdi, ketdi unda. Akbar aka, ancha yaxshimisiz? Orolarim qoldi. Ha. Yana nima bo'ldi? Nega qaytalanib qoldingiz? Uyim to'la qolma. Aka-ukalar uy talashga tushgan. Zafar Dalaxovni ham o'ziga o'tkazib olibdi. Shavkatning haqini bergisi yo'q. Murod ikkalasi hovlini bo'lib olmoqchi. Xullas, borganimdan uy, meros, davlat janjali. Ha. Zafarni qo'lidan har narsa keladi. Undan kutsa bo'ladi.
Men oğlumu endi ko'rayotgandek. Qachon o'zgardi bola? Boylik, mansab uni xudbin qilib qo'yibdi. Yo'q, Akbar aka. Zafar avvaldan shunaqa bo'lgan. Faqat siz buni payqamagansiz. Yoki sizga fe'lini ko'rsatmagan. Men ishongan tog'im edi. Suyangan katta o'g'lim derdim. Ha, demak, u sizni mehringizni qozonish uchun doim niqobda yurgan ekan. Xafa bo'lmang-ku, aslida bolaligidan xudbin va beshafqat bo'lgan. 10 yil birga o'qib, undan xudbinini ko'rmaganman. Maktabda o'qib bergan paytlarimizda bir voqea bo'lgan. Qanaqa voqea? Biz sinfdoshlar bilan darsdan keyin ko'chaga chiqqandik. O'sha paytda oldimizga yugurib bir mushukcha keldi. Zafar yugurib borib mushukni ushlab oldi. Va uni qiynashni boshladi. Va hamma sinfdoshlarini oldida o'sha mushukchani o'ldirib, maydalab tashladi. Hammamiz shokda qolganmiz. Bu voqeadan keyin men o'zimga ancha kela olmadim. Zafar o'shanda ham bu voqeani yopti-yopti qilib yubordi. Agar bironta o'qituvchimizga aitsang, sizlarni tinch qo'ymayman dedi. Shu ishni Zafar qilgan, meni o'g'lim qilganmi? Ha. Bundan battarlarni ham ko'rganmiz. Sinfimizga bir yangi bola keldi. Tabiatdan bo'shgina, yuvosh, bir yaxshi bola edi. O'sha bolani butun sinf oldida sharmanda qilib ustidan kulardi. Doim bolalarni oldida mazax qilardi. Xullas shunaqa gaplar. Komiljon, rosa ovora bo'ldingiz-da. Lekin chiroyli joy ekan. Opa, ovorasi bormi? Bir kesak kelibmiz-da. Qani olinglar. Bularni hammasi sizlar uchun. Ko'z tegmasin. Biram ikkalinglar bir-biringizga moslaki. Qani endi, biz yaram shunaqa bo'lsa. To'g'risini aytsam, havasim keladi sizlarni oilangizga. Ha, men singlingiz uchun hamma narsa qilishga tayyorman. Ehtiyot qiling-da. Singlim bechara kecha zinadan yiqilib, yuzlari ko'karib ketibdi. Ha. Men ham har doim aytaman, ehtiyot bo'lib yur deb. Ha. Sizlar bemalol o'tirib turinglar. Men issiqroq ovqat buyurtma beraman, xo'p? Xo'p. Mahliyo, qara. Qanaqa ering bor? Havasim keladi. Havasiz kemasin, opa. Nega unaqa deysan? O'zi, shunchaki aytdim qo'ydim-da. Mana shu xona, faqat sekinroq kirasizlar. Muhim, ki yaxshisi kirmaylik. Kiramiz. Yur. Olayotgan ekan. Ko'rdim. Sizlar nima keldinglar? Sizni ko'rgani keldik. Yo'qol.
ketleri. Uyalmasdan ki yana çubulana. Opacan, iltimos. Dadam ustalardan yoz bermay. Dadam kamalıp ketmasınla. Dadayım bu masa, sen kamalasan. Men? Muhim. Agar hoziroq ketmasalaring, ustingdan ariza yozib beraman. Tez yuqori ko'z, muhim, ketdik. Kamiljon, ishli vaqti tugadi. Endi biz boraylik. Mayli, siz boravering. Mahliyo qoladi. Rahbarimiz sal qattiq qo'ldi. Shunga gap eshitib qo'ymaylik. Singlingiz ziyonini olib, bir nima deb qo'yarsiz? Men ham borishim kerak ishga. Siz qolasiz, Mahliyo Akbarovna. Mayli, qolaver. Men bir bahona o'ylab toparman. Xo'p. Yaxshi o'tiringlar. Bo'pti, yaxshi boring. Nima kerakki bor bu tomoshani? Nima? Bu tomosham yoqmadimi? Yo boshqa tomosha ko'rsataymi? Qachongacha? Qachongacha odamlar oldida sevishganlar, go'zal oilalar rolini o'ynaymiz? Bir umr. Men bir umr bunaqa yasha olmayman. Mashina, gul, restoranlar. Kerak emas menga. Menga xotirjamlik kerak. Tushunyapsizmi? Mahliyo. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, haligi, bugun menga bir shifokor tinchlantiruvchi dori berdi. Yo'g'on gapirmang. Har safar shunaqa gaplar bilan meni aldaysiz. Qani o'sha dori? Bir ko'raychi. Ha, mashinada qopti. Menga qara Mahliyo. Ayt. Nima desang olib beraman. Menga hech narsa kerak emas. Meni o'z holimga qo'ying iltimos. Zafar Akbarovich, siz yo'q vaqtingizda tepadan hisobot so'rashdi. O'zim chiroyli qilib jo'natdim. Nima? Nimaga men ko'rmadim? Sizga qo'ng'iroq qilsam olmadingiz. Vazirlikdan so'rashgani uchun jo'natib yubordim. Agar bitta xato chiqsa, o'zing javob berasan. Lekin hisobot siz nomingizdan ketgan. O'z boshimchalik qilib nima qilding? Qani, nimani jo'natding, bir ko'rsat menga. Mana nusxasi. Seni ising joydami? Axir bu ma'lumotlar ichki ma'lumot-ku. Tepaga o'zgartirib berish kerak. Shuni bilmasmiding? Qaytadan boshqatdan yozamiz. Zafar Akbarovich, buni iloji yo'q. Axir sizni yo'qligingiz bildirmaslik uchun shu ishni qilgandim. Nima? O, menga qara, yolg'on gapirma. Sen o'zingni tepadagi xodimlarga yaxshi ko'rsatish uchun shu ishni qilgansan. Nima? Senga meni o'rnim kerak bo'lib qoldimi? Zafar Akbarovich, men shunchaki yordam bermoqchi edim. Oilaviy masalalaringiz hal bo'lguncha ikkinchi men yo'ligimda. Hech kimga xat yubormagin. Qani berchi? Mana. Yana bir marta aytaman. Hech kimga meni ruxsatimsiz hech qanaqa ma'lumot chiqmasin. Tushunarlimi? Xo'p bo'ladi, tushunarli. Shavkat aka,
ro'zg'or qilish kerak ekan. Dada jonga ovqat qilish. Xo'p, nima kerak bo'lsa, menga yozib ber, o'zim olib kelib beraman. Keyin anu pulimizdan ham olib chiqib ber. Anu puldan olaveraymi? Olaverasan, boshqa ilojimiz yo'q-ku. Kimdan pul olamiz hozir? Shavkat aka. Akiz bilan kelishib oling. Galma-galdan ro'zg'or qilish kerak. Nima, butun oilani siz boqmoqchimisiz? To'g'ri aytasan. Bo'pti, akam kelsin, oldin bir gaplashib ko'ray. O'zim ham shuni o'ylab turibman. O'zi hali bizga haq berishadimi, yo'qmi? Bor pulimizni ishlatib ketamizmi? Undan ko'ra qaytib ketsak bo'lardi. To'g'ri qilasizlar. Qaytib ketganinglar ma'qul. O'zi bu yerda nima qilasizlar? Hech nima yo'q. Kenaya, biz dadamni bu ahvollarini ko'rib qanaqa qilib tashlab ketamiz hozir? Dadam nima? Yoki uy joynimi? Ikkalasini ham. Bizni haqqimizni tezroq ajratib bersanglar yaxshi bo'lardi. Sizlar uyda haq talab qilish uchun qaytib keldinglarmi? Hoynahoy, sizlarni Murod chaqirtirgan bo'lsa kerak. Akamga ko'p ulush qolyapti. Kejonim, kelgin degan bo'lsa kerak-a? Ha, shunaqa. Qayerdan bildingiz, opajon? Ha, men Zafar akamni ko'ra olmaysizlar. Uka degan, bundoq akaga yordam berish kerak. Tuppa tuzuk ishlab yurgandinglar, oilangizni dollarda olib. Nima endi? Arzimagan chaqa uchun Toshkentga keldinglar? Kenaya, qanaqa arzimagan chaqa? Bu uylar 100 ming dollarlab turadi. Bu tuman, bu mahalla qanaqa qimmatligini bilasizmi? Yoki nima, bizni lo'q qilmoqchimisiz? Bu yerda bir sotixi 50 ming dollardan qimmat turar ekan. Dadam, har bir o'g'limga 6 sotixdan qoladi deb olib qo'yganlar bu yerni. Uy almasdan shuncha yerni o'zingizlar bosib olib o'tiribsizlar. Sal odamda uyat bo'lish kerak. Bizi ham Amerikada green kartamiz bo'lganida bu yerda bo'lmasdik. Agar meni ham yerim shunaqa joyda ishlab, jaraq-jaraq pul topib kelganda men ham indamay o'tirardim. Green kartasi bor degani pul ustida cho'miladi degani emas, opajon. To'ppa to'g'ri. Oyim, necha yil yotoqli bo'lib yotdilar? Sizlar qayerda edinglar? Biroq marta xabar olmadinglar. Oyimga men qaradim. Tagida tozaladim, ovqatini berdim. Ertalabdan kechgacha shular bilan ovora bo'ldim. Xo'sh, qayerda yuruvdinglar o'shanda? Tushunmadim, opajon. Nima dedingiz? Qachon siz oyimga qarab qo'yibsiz? Nimaga yolg'on gapirasiz? Voy opajon, men ham shunga hayronmanda. Axir siz ham oyimga qaragansiz-u, yoki faqat Umid opam qaraganlarmi? Opis faqat bolasi bilan ovora bo'lardi. Uydan chiqmay o'tirardi. O'zingizcha nimalar deb valdirayapsiz? Kim uydan chiqmasdi? Siz? Nima gapim yolg'onmi? Yolg'on. O'zingiz oyimni urganlaringiz esingizdan chiqib qoldimi? Qachon o'lasan deb turtkelaganlaringiz-chi? Voy. Hali sen menga qarshi feg yig'ib yuribsanmi? Uyatsiz, ko'rnamak. Senga shuncha yordam berdim. Nima? Esingdan chiqib qoldimi? Qo'yinglar. Kinay urushmanglar. Uyat bo'ladi. Kap katta ayolsizlar. Har kuni janjal, janjal. Agar bu uy yoqmasa, ana, boyvacha yerlaring bor. Aytib o'zingizlarga boshqa uy joy oldiringlar. Kechamda atilab men shu uyda turaman. Tashib ketadigan ahmo yo'q. To'ppa to'ropajon, birga turamiz. Unda hamming ishlaysizlar. Galma-galidan ro'zg'or qilinadi. Ishlar ham bo'lib olinadi. Hammingni orqanglardan Umida tozalab yurmaydi. Ja qachon tozalabsiz? Ha, shaltoqlaring esingdan chiqib qoldimi? Uff, ketdik Osiyo. Bozor-mozor qilib kelaylik. Uyda o'zi hech narsa ham qolmabdi ishga. Bizni bu janjalga aloqamiz yo'q. O'zlari kelishib olishadi. Shavkatjon, nimaga siz bozor qilasiz? Korxonani puli, kartasi, hammasi. Opajonda-ku, o'zlari qilishsin. Dadamning kartasimi? Allaqachon dadamdan olib qo'yishgan bular.
Mazza qilib oilaviy korxonani pulini yeb yotishibdi bular. Nima? Alam qilyaptimi? U pullar korxonaga sarflanadi. U yerdan o'zi qancha qolardi? Hammasini Zafar akam to'lab yuribdilar. Xullas, u pulga ro'zg'or qilmaymiz. Ketdik, shular bilan arzimagan pul uchun urushib yuramizmi? Yur. Meni ham urushga toqatim yo'q. Bo'ldi, bo'ldi, bolam. Chaqirtirgan ekansiz, Samir Rahmonovich. Nima bu maynavozchilik? Siz ham ularning orasida bor ekansiz? Ha, kuyovim singlimga mashina sovg'a qildi. Buni nimasi yomon? Tuppa-tuzu ayolsiz desam, siz ham g'irt, eskicha fikrli degan ayollardan ekansiz. Nima qipti sovg'a qilsa? Menga desa shaharni sovg'a qilmaydimi? Lekin ishxonada bunaqa tomosha ko'rsatishi nima keragi bor? Bilasizmi buni oqibati nima bo'ladi? Yo'q, nima bo'ladi? Bugun qancha ayol zaharlandi? Ular bu romantikani ko'rib uyiga boradi, eriga qaraydi. Keyin ishsiz, omadsiz, eridan ko'ngli soviydi. Ajrimlar ko'payadi. Malika Akbarovna, hammani ham eri xotiniga bunaqa sovg'alarni qila olmaydi. Nima boshqa ayollar qimmatbaho sovg'alarga munosib emasmi? Munosiblar qancha? Oilasini kamchiligini to'ldirish uchun ikkita smenada ishlashadi odamlar. O'zidan ortirib hatto bitta qo'yni ola olmaydi o'shalar. Mehnatkash ayollar qancha tiqilib yotibdi. To'g'ri. Bu haqida o'ylamabman, Samir Rahmonovich. Qani singlis? Xo'sh, keldimi? Yo'q. Lekin hozir kelib qoladi. Bunaqa romantikadan keyin ishga kelib ishlashi darg'umon. Agar ishga kelmasa, menga tushuntirish xati bilan kiring. Va bo'lim boshlig'i sifatida bunga chora ko'rishingiz shart. Xo'p bo'ladi, Samir Rahmonovich. Sizga ruxsat. Ke, ke. Yaxshi opsam bitta ko'raylik-chi. Qani? Mana shu ya. Ikkalasining jangini internetga qo'yib yuboramizmi? Hozir, hozir. To'xta, sen shoshmay tur. Biz ozgina oldin kompromat yig'ib olaylik, keyin undan o'zlariga qurol sifatida foydalanamiz. Kenay vashi malades borku, duhi bor-da. E, menga qara. Sen ham lallayib turmasdan mana shunaqa o'zingni himoya qilishni o'rgan. Tushundim. Hali bunaqa janjallardan ko'p bo'ladi. Senga birikta truklar o'rgatib qo'yish kerak. Kena ham senga tashab qo'ysa. Bo'pti, anaqa dadam oldilariga borishimiz kerak. Kiyinaylik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi, nima kelding? Sizni ko'rgani keldim. Aldama. Meni ko'rgani kelganga o'xshamayapsan. Nima gap? Anularingiz hammasi meni ittiklab tashlashdi. Nimaga seni talaydi ular? Hammasini dardi, uy, jonimga tegib ketdi. Ulushlarni bo'lib bering, qutulaylik. Shoshmay tur. Uyga boring, gaplashaman ular bilan. Anu Madinangiz bor-ku, qaytib kelib meni urib ketdi. Nima? Ha? Madina? Ha? Senimi? Meni. Nima kulasiz? Nima? O'shandan kalta yedingmi? E, uyati. Voy. O'zingdan kichkinadan kalta yeb yuribsanmi? Nima qilishim kerak edi? Quturgan itdek kelib menga tashlanib ketdi. Mayli, uyga boraver, keyin gaplashamiz. Hozir ishim ko'p. Xo'p, ketaman. Buncha qo'rqasiz? Avval korxonaga o'ting, ishlarni ko'rib keyin uyga boraman. Aytgancha dadam oldilariga o'tasizmi? Yo'q. Ana. Boshqa bolalari ham borsin. Chet eldan sevimli o'g'illar kelgan-ku. Murod. Shuni xabar olsa. Men esa ishim ko'p. Rostanam de dadasi, faqat siz xabar olasiz. Ha, ularni ham otasi ko'rishsin, qilishsin, to'g'rimi? Mayli. Men ketdim. Gaplashamiz.
Ayı. Hovlidagi mashinani ko'rdingizmi? Ha, bolam. Ha, ana qizil bantiklimi? Ha, o'sha. Kelinizga sovg'a qildim. Ha, oyi. Yoqmadimi sizga? Ha, yo'q. Yoqdi. Kelinim bundan-da yaxshisiga arziydi, bolam. Mahliyaxon, muborak bo'lsin. Rahmat. Yaxshi kunlaringizga mening. O'zimmi? Eski mashinam ham yaxshi edi. Buni uncha tushunmayapman. Mahliyo, o'zim o'rgatib qo'yaman. Oson. Rahmat. O'zim bir amallab o'rgan olarman. Men kiyimlarimni almashtirib chiqay. Xo'p. Kamiljon bola. Ha, oyi. Shu ayrim odatlarini demasa tuppa tuzu yigitsan bola. Lekin bir xilgi paytlar seni umuman tanimayman. Sanjirgan qiz menga qarab turib shartta qornimga qaychini tiqib oldi. Og'riqdan o'lib qolay deb baqirdim. Shunda Sanjarmas sizga qizi tiqqanmi qaychini? Ha. Sizga javob deydi. Uyga ketishingiz mumkin. Voy. Qanaqasiga? Rostdanmi? Jinoyatchi boshqa odam ekan. Nima bu? Buyruq. Mahliyo Akbarovnani oylik maoshdan olib qolish uchun chiqarilgan. Jinoyat sodir etgansizmas qizingiz ekan. Jabrlanuvchi hammasiga ko'rsatma berdi. Shunga qizingiz ustidan jinoiy ish ochiladi. Kichkina qizingizmi? Ha, qizlar o'zi shunaqa, ja otiga mehrimon bo'ladi-da. Irodaxon ayolim bo'ladi. Ye. Men bu yerda dars chekib yotsam-da, qizingiz mazza qilib yursa, kim nima qilgan bo'lsa, hammasiga javob berish kerak. Dadajon, shunaqa yosh ayolga uylanib olganmidingiz? Opajonlarimni bekorga jahl chiqmabdi-da. Sizni rash qilishgan. Odamlarni kartasidan pul yechasanmi? Menga qarab bitta ideya bor. Oldin yolg'on xabar tarqatamiz. So'rovnomada ishtirok eting degan.